Hammaga assalomu alaykum. Bugungi chesloyimiz 16 dekabr, soatimiz 11:45 da ko'rsatyapti. Xo'p, olib kelgan mollarimiz xudo xolasa imkon qadar hamma ijtimoiy tarmoqlarimizga e'lon berdik. 14 dekabrdan boshlaganmiz sotuvlarni. Xo'p, olib kelgan mollarimizni 90% Aberdeen Angus bo'ladi, toza nasli. Xo'p, bitta ikkita mana bunaqa gibridlarimiz bor. Mickey Mouse bular ham juda ham zo'r, misol uchun tushungan odam biladi ular qanaqaligini. Ortiqcha izohga menimcha hojat yo'q. Olib kelgan mollarimiz xo'p 2 oylikdan tortib 10 oylikgacha bor. E'tibor berishlaringizni so'rayman. Bular yoshiga to'lmagan bo'g'oz hisoblanadi. Xudo xolasa mana o'sha tushungan odamlar bilyapti, ko'ryapti, o'sha bulardan sotib bo'ldik. Tekshirib uyga borib shunaqa tekshirib ko'rgan insonlar ham aytayaptiki, bo'g'oz chiqdi, to'g'ri ekan deb. Tushungan odam biladi, ortiqcha izoh yo'q bunga xudo xolasa. Bularni xudo xolasa kelishtirib sotyapmiz. Bemalol kelib, ko'rib, dogovorni qilib, o'sha kelishib, xudo xolasa olib ketishlaringiz mumkin. Imkon qadar shu to'liqroq mana borni bordek qilib xudo xolasa ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Videoda juda ham ko'pchilik so'rayapti, shunaqa video tashab beringlar deb. Imkon qadar mana tashab berishga harakat qilyapmiz. Qolganini misol uchun kelib ko'rganga yetmaydi baribir. Telefonda har xil ko'rinaveradi, kichkina ko'rinishi mumkin yoki kattaroq ko'rinishi mumkin. Hammaga har xil. O'shaning uchun imkonlaringiz bo'lsa, xudo xolasa kelib turing, ko'rib, mana shu molni ustida gaplashadigan bo'lsak, xudo xolasa sizlarga ham, bizga ham juda ham bir ma'qul bo'ladi. Xo'p, bularni hozir g'unojinlarni ko'rsatayotgan bo'lsam, nasib bo'lsa, hozir yana bitta отдельный video qilamanda. Hozir bizda naletchida bor ho'kizlarni ham ko'rsatib o'taman. Bular hozir o'zimizni shu yerda turibdi. Jizzax viloyati G'allarol tumani, Solin qishlog'ida. Hozir bu yoqqa aytaylar, bu tarafga chiqarib yubordik. Bu yoqdan chiqarib bemalol ko'rib, xudo xolasa kelganlaringizga yetmaydi. Nasib bo'lsa kelsalaringiz, o'shanda yaxshiroq hammasi ko'rinadi. Ozroq videomiz cho'zilib ketdi. 1 minutlik video qilmoqchi edim, lekin imkon qadar shu ko'rsatishga harakat qilyapman. Joyimiz ozroq kecha loyli joyda o'tgan payti bular. Hozir xudo xolasa yana bitta video qilib, o'sha aytganimdek, o'sha bor ho'kizlarni ko'rsataman. Sotuvda hozir naletchida bor ho'kizlarni.